97-yil Tika chiqib qoldi. Ko'raverasizlar, mashina zo'r holatda. Bitta aytin tejasi bo'lgan ekan, lekin mashina zo'r holatda. Mashina nimada? Benzinda ekan mashina. Ko'raverasizlar, mashina zo'r holatda. Kraskasi sotan? Kraskasi bo'lgan ekan. Telefon raqamlaring? 90 406 92 96 67. Shu raqamlarga bemalol chiqaverasizlar. Necha? 99-yil ko'raverasizlar. Mana telefon raqamlari oldin aytib ketdim. Ko'raverasizlar, mashina zo'r holatda. Probegi ko'raverasizlar. Probegi qaytarilganmi? Yangi tablo qo'yilgan. Ha, yangi tablo qo'yilgan ekan. Kraskalar qayerda? Kraskasi полный. Narxi qancha? 2000 ozgina kam bu. 2000 dan ozgina kam bor. U koreyskiymi? Yo'q, Ha, O'zbekiston. Telefon raqamlari? 97 97 590 590 16 46. 16 46 raqamlarga bemalol chiqib olasizlar. Mana motorlarni ham ko'ra olasizlar.